Narxini boshqatdan aytingchi aka, bu men telefonda eshitib qoldim narxlarni bu. Hoji aka, shunaqa ham arzon bo'ladimi? Hoji aka, tutib oladi hoji aka. 25 milyon 500 ming so'mdan. 500 mingdan akalar nima bo'lyapti endi? Bu shunchalik qo'l bo'shatishga pul bo'lyapti aka. Akalar mana mashinaga ham barter bor a. Bularda ham shunaqa qilsak bo'ladimi? Qizig'i yo'q hoji aka, любой usul. Damas bor-da. Olish niyat bo'lsa bo'ldi hoji aka. Hammaga assalomu alaykum, Baraka bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Pichg'oy mahallasiga kelganmiz. Akalar sotiladigan toza qora qizil greenfordlarimiz bor. Bo'lganda ham jingaliklari mana shular syomka qilgan kelganmiz. Bugungi sanamiz 15-oktyabr, haftaning chorshanba kuni. Biz video syomkani boshladik. Arzonchi ukamiz Hamidullohning uyida. Assalomu alaykum. Tuzumsiz kelib oldingizmi? Alhamdulillah. Obunachilarga ham salom, musafirlarga addushi salom xudo xolasa. Yashang, rahmat. Hoji aka, xudo xolasa. Telefonda yondiraman narxlar dedingiz, qani bir. Narxlar hardan yonadi. Ozgina, ozgina. Bugun общий 43 bosh buqamiz bor. 43 bosh novvosimiz bor. 31 ta kichkinamiz, 13 dona katta buqamizdan bor. Bo'ldi, gap yo'q. Molimiz kelmay turgan sababi qurilish ketyapti hoji aka, o'shanga shunday. Mana isbot akalar, hozir aka naves qilinyapti ekan, xudo xolasa. Qurilish ketyapti, o'shanga shunday hozir yangi mollarimiz olib kelmay turibmiz. Xudo xolasa haftaning oxiriga keladi mollar. O'zi bular ham yangi-yu. Yangi emaslar, просто odamlar uchun haligi aytamanda, haligi qachon kelgan? Ha, 3 kun bo'ldi, eskirib qolibdi. Aka, go'sht emas, buni so'rogi yo'q, aka, godinda degan joyi yo'q aka. Yo'q, bitta narsada, nabrot menga shunaqa mol yoqadi. Sababi tekshirilgan, charchog'i chiqadi birinchidan. Sinovdan o'tgan. Mana bular qarang. Yeyishi zo'r bo'ladi. Nabrot qonlari chiqib zo'r bo'lib qoladi bu janavorlar. Odamlar bilsa nabrot. Mashalloh. Ha, Toshkentlik obunachimiz bor, faqat shu oxirgi mollar olib qo'yishardi. Shunday. Akalar pullari yengil bo'ladi-da. Shunday. Mana buni qarang. Qora qizil hammasi toza. 31 deyapsizmi? 31 dona hoji aka. Korobkalarni qarang. Korobkalar, sifatlar, jingalak sochli, Greenford hammasi. Lekin bitta narsa aytaman, akalar, men xolis ko'raman. Shopir aka bilan ham gaplashganman. Rossiyadan kelgan novvoslar. Hoji aka qoniga, dokumentiga liboja. Asosi hoji aka mollarimiz bo'ylari 95 dan hoji aka 1.5 gacha. 95 dan 1.5 gacha. Hammasini qulog'ida mana bunday ru degan chiplari bor. Chiplari, sirg'alari. Zo'r, xudo xolasa, yeydi. Mana buni qarang, ikkalasini qarang. Voy joningdan. Yaxshi ko'raman shunaqa kichkina mollarda akalar syomka qilish, sababi tez rivojlanadi bular, tez bo'yiga cho'ziladi, tez kelib qo'shadi. Akalari bor sotildi mana kattalari hoji aka, mana bularda kattalari sotildi. Mashinaga ham barter qilib dedingizmi hali endi? Mana mana shular mana bitta cheriga barter bo'ldi bular. Mashalloh. Namanganga dedingizmi? Namanganga sotildi bular. Akalar mana mashinaga ham barter bor a. Bularda ham shunaqa qilsak bo'ladimi? Qizig'i yo'q hoji aka, любой usul. Damas bor-da. Olish niyat bo'lsa bo'ldi hoji aka. Barakani bu tomonda muammo yo'q. Mashina bir chaqiramiz. Любой yerda ish bitibdi. Xo'p, hoji aka narxlarni cho'zmaylik hoji aka. Xo'p. Narxlarimiz 15 million so'mdan boshlanadi. 15 million so'mdan boshlanadi. 15 million so'mdan eng baland 19 million narx qo'yib beramiz. Xo'p, 15 dan nechta bo'ladi aka? 15 dan 3 ta buqa qo'yib beraman. 15 45 millionga akalar 3 ta o'zlari chiqarib beraman, keladi. 45 millionga 3 ta buqa chiqarib beraman o'zim. Mana buni qarang. Greenfordlar xudo xolasa. Mana bu jingalaklarni qarang. Mana hoji aka ikkitasi mana bu yerda ekan mana. Keling bir ko'rsatib qo'ying mana. Mana shumi 15? Mana mana. Ikkita. Mana akalar 15 millionlik bir. Mana ikkita mana, ana shu yerda ikkitasi. Ha, ko'zda oqi bor ekan. Ha, ikkovining bittadan ko'zda oqi bor, lekin tan joni sog'lom mana, qorinlarni qarang. Bitta ko'zi yaxshimi lekin? Ha, ikkovining bittadan ko'zi yaxshi. Bo'laveradi. Mana. Qani yo'q deng buni baqqara yo'q. Qorinlarni qarang. Mana shu zo'r ekan. Qani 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 qani. Qorinlarni qarang. Yaxshi. Sifatda. Sifat. 15 million. Uchinchisi ichkariga kirib ketib qoldi hoji aka mana bu. O itga kirib ketib qoldi uchinchisi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Aka keng. Xo'p, 17 milliondan ikkita buqa olib beraman. 17 milliondan ikkita. Xo'p. Qolgani 18 million, 19 million so'mdan xudo xolasa. Tanlab olish qanaqa bo'ladi aka? 19 dan tanlab olaveradi xudo xolasa. Xayr qilib beramiz. 19 milliondan tanlab olaveradi. Yana xayr qilib beraman. Fondi qarang chiqishini. Bu aka quyuq suvi qanaqa bo'ladi? Quyuq suvi mabodo shu 31 bosh mingga qoldi desa, O'zbekiston bo'ylab dastavkasi uchun 18 million so'mdan olaveradi hoji aka. 18 million so'mdan. Bir joyda mana 31 bosh. Sifatga ham bitta baho berib qo'yinglar. Sifatga baho beradi. Qoladi qarang. Mashalloh. Mashalloh. Lekin xolis tavsiya qilgan bo'lardim. Mollarda hoji aka bo'yi kichkina bo'lishi mumkin, lekin sifati yaxshi-da, kelajagi boshqa. Filmini sort xudo xolasa. Keyin bo'yi kichkina deyapsiz-ku, bular yoniga baquvvat ekan. Yoniga baquvvat, shunday hoji aka. Enli mol bo'ladi aka. Kimda qarayapsiz hoji aka, svetofor yo'qda ichida, faqat bir xil sort, svetofor yo'q ichida. Bir xil joydan kelgan. Bir xil joy, bitta joy. Hammasi oq bosh toza bo'lib qoladi. Ajoyib, ajoyib. Sifatini qarang. 15 million so'mdan boshlanyapti akalar, ketaveradi. Dastlabki bitta olaman, 10 ta olaman, haqli hoji aka, muammo yo'q. Hamidullohning xarakteri akalar ichimda endi topmasdan, ana quyuq suvi 18 dan savdolashaveramiz, to'g'rimi aka? Qilaveramiz hoji aka, muammo yo'q. Bo'ldi, gap yo'q. Ish bitaveradi. Ish bitaveradi. Endi bu yerda ikkinchi partiyaga o'tamizmi? Ketdik. Ikkinchi partiyaga ketaveramiz. Narxini boshqatdan aytingchi aka, bu men telefonda eshitib qoldim narxlarni bu. Hoji aka, shunaqa ham arzon bo'ladimi? Hoji aka, 13 bosh soni. Ha? Bir bosh angusi bor, Greenford Simmental. Bo'ylari 1.20 dan xudo xolasa hoji aka. Ha. 1.30 ga dar buqalarimiz bor. Simmental angus. Aka, hammasi paltarashka. Paltarashka, podsosi yo'q buni ichida, faqat paltarashka. Ana jingalikni qarang. Oling mana shuni aka olib qo'ying bor. 13 bosh. Ha. Narxlari 25 milliondan 28 million so'mgacha. Oh, mashalloh, narxni qarang. Eng balandda. Tanlab oladi 28 milliondan. Ha. Agar mabodo 13 bosh Hamidlar menga qoldi desa, 25 yamdan pul sanaydi, uyda kutib oladi hoji aka. 25 million 500 ming so'mdan. 500 mingdan akalar nima bo'lyapti endi? Bu shunchalik qo'l bo'shatishga pul bo'lyapti aka. Bomorq degan joyga mana shu bo'ladi. Voyda. 25 yarimdan mana. 13 ta akalar olib qo'yinglar mana imkon. Men xohlasizlar mana shuni syomka qilib turaman, gapirmayman ham bor mana. Mana. Bitta angus, bitta shu, ha? Bitta kichinasi bor. Qolgan hammasi mana paltarashga, lekin u ham podsoslar. 5,5 million so'm. 25 yarim, 13 bosh shuni olgan. Bitta joyga. Greenford. Ye, maza qilib yubordim, narxini eshitdim. Mabodo, ey, 43 bosh mol bor-da. Ha. Hammasi bitta oldi, Hamidlar menga qolsa 22 milliondan ketaveradi ham. Ye, hammasini olsammi? Ha, 22 milliondan ketaveradi. U tarafni ham olsa, bu tarafni ham. 22 milliondan xudo hozir yana kelishib beraman yana. 22 milliondan quyug'i suyug'iga. Yana kelishadi, endi joyi bor yana. Mashalloh. Buni o'ziga 25 yarimdan pul sanaydi, ketaveradi mana. O'zbekiston va dastlabkisi ichida mana. Hurmatli obunachilarimiz, ko'rdilaring, o'zi novvos tushungan odamlar, mol taniydigan odamlar o'zi ko'rib bo'ldi narxlarni. Kinasi yo'q-da chunki. Malades, sifati, bo'yi. Hamidullah o'zi arzon ekan, to'y ekan, 25 dan qolsa ham bo'larmidi? Yo'q, 25 dan men hozir kelishamiz. Xo'p, 25 milliondan ikkita buqa chiqarib beraman. Ha. 26 milliondan 3 ta, qolgani 27-28 milliongacha bitaveradi. 28 dan kelib charchog'i chiqqanda qarang ularni. 28 dan kelib zo'rini tanlab olsin mana. Bo'ldi, mana. Akalar zo'rna, akalar. 28 ga tanlab oladi, hoji aka, ashib qoladi ham mana. Bunisini ham tanlab oladi mana xolos. Mana 25 millionga mana qoladi. Nima gap yo'q. Naqd yordingiz bor, naqd yordi. Mana ham polvon ekan, ha bunisi? O'shim bo'ldi, polvon bo'ldi. Malades, malades. Asosan sementda. Greenfordda bu yerda ikkita. Mana akalar. Mana bu 3 ta, 4 ta, 5 ta Greenford'i bor ekan. 25,5 milliondan kelaveringlar akalar. Quyug'i suyug'i. 30 katta buqalar hoji aka. Voy. Ana narxlar aytib meni xursand qilsiz aka, to'g'risi men xursandman, obunachilar xursand. Hoji aka aytdimmi sizga narx tushadi dedimmi? Tushadi hoji aka bizda. Malades. Mana gapiga javob beryapti. Bunaqa 28, 29, 35 narxlar yo'q. Lekin Abrorjon, mana shu partiyani olgan odam yutadi. Ikki yutadi. Endi ikkita tarafi bor-da. Birinchi paltarashga yemga tayyor, boradi yemlaveradi. To'ppa-to'g'ri. Aka, ikkinchisi bular tekshirildi. Bular hamma sinovdan o'tdi. Shaxsan Hamidullohning o'zi qaradi mollarga. Shunday. Aka, bundan ortiq mencha garantiya bo'lmasa kerak. Bo'lmasa to'ppa-to'g'ri. Bo'lmaydi. To'g'risi hamda. Bundan ortiq mol ham bo'lmaydi, bundan ortiq narx ham bo'lmaydi hoji aka. Ha. Gapni ham to'g'ri gapirasiz, ha? Shunday bo'ladi endi, hoji aka. Ha, malades. Bloger bo'lsangiz bo'lar ekan. Ha, bularni hozir beylab kallasini ko'tarsangiz bor-u, o'ta yirik qolar bular aslida-yu. Qo'yinglar akalar, bor. Hazil huzuri men uncha-munchaga bunaqa arzon do'rmayman, unga qarang arzonligini. Aka 25 dan deganingizda shov-shuv ketardi aka YouTube'da. 25 dan hoji aka. Mard savdo. Men siz bilan kelisha olmaganman. Xolos endi. Bunday qarang. Bu 25 ming 300 mingdan beradi bitta joyga mana. Baraka mana. Kilogram 100 mingga qo'shilsin. 25 mingdan 200 ming olamiz. Ha, bitta qo'shilsin. Yo'q lekin. 25 mingdan 200 ming. Yonsa yonib ketsin, ha? Yomon bosh mana. 13 bosh. 13 bosh. Akalar, mana shuni o'zi ham bor-u, normali summa bo'lib beradi katta bo'lsa bor-u. Buni buni gapirmasa ham bo'laveradi. Sementallar qarang. Sementallar foydaga. Masha. Bittalar o'tkazadi hoji aka, bitta ko'ring, bittalar o'tkazdiring aka, bittalar ko'rsa olsin hoji aka. Ha, o'tkazavering mayli, shoshganim yo'q men. Buzib yuboradigan buqalarda, yana var, ebiga kirib qolsa ham. 1.30 chiqagan shu ham. 1.25. Hay, novvos bori. O'ziga javob bergan sifati zo'r ekanda, u qarang. Sifati ham, puli ham. Ha, mana. Shu aytganimiz barter, marter, mashinalar bo'y ko'rgan novvoslaring uylaringga yetib boradi. Hamdulillah bo'ldi gap. YouTube'ga tezda qo'yay, tezda har doim yetib borsin. Kelaversan, xudo xohlasa ishini olgan ham, sotgan ham iloyim mana. Baraka topsin aka. Ish bitadi. Gap yo'q lekin bori.